Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tilidan 30 kıssa. Bugün 3. kıssa. Bu hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Sahih-i Buhari'de keltiriladi. Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu dediler. Gaza nabiyun minel enbiyai feqala li kavmi. Bir nabi, nabilerden bulgen bir nabi, enbiyalardan biri özünün kavmi bilen Allah yolunda gaza kıldı. Özüne kavmi şundey dedi. La yetba'ni raculun meleke bud'a imra'atin ve huve yuridu en yebniye biha ve lemme yebin biha. Nikahlanıp ama hala ayarıge yakını kılmagen biron kişi hem وَلَا أَحَدٌ بَنَا بُيُوتًا وَلَمْ يَرْفَعْ سُقُوفَهَا Uy kurup hala tamını kötülmegen buran kişi hem وَلَا أَحَدٌ اِشْتَرَى غَنَمًا اَوْ حِلْفَةٍ وَهُوَ يَنْتَذِرُ وِلَادَهَا Ve koy ya ki tüye satıp alıp onu tuğuluşunu kütüyatken buran kişi hem menge ergeçmesin. Yani gazatka çıkıp giderken bu peygamber hadislerinde şahit ettirilirdi. Bu peygamber Yuşa ibn Nun aleyhisselam Musa aleyhisselam'ın vefatından keyin Banu İsrail'in işini başkargan peygamber Yuşa ibn Nun. Beytil Mahdis'ni Amalik kabilelerinden kaytarıp alıştığı için Banu İsrail'e cenk kılıp borganlığı hakkında bana şu hadis ayetlenen. Benim bile bana şu gazetki ketirkenler de içinde nikahlanıp lakin hala ayalı yakını kılıp ülgümegen bosa bu adam erçimesin. Yani bir adam erçimesin ki Yusagen bitkizmegen, tamını yapmagen. Bu adam hem menge erçimesin. Hem de bir adam erçimesin ki hayvan satıvagen. Bugün tuğadı, etteki tuğadı da kütüp durupdu. Bana şu adam hem menge erçimesin dedi. Fagaza fadana minel qariyeti av qariba min zalik. Ana şu nabi cenk kılıp şaharga yakınlaştı. Bu kişi yakınlaşken payette asra vakti bu kaldı. Mana Banu İsrail'ni şeriatiga ko'ra ular juma kuni ishlaydi, shanba kuni biron bir ish qilmaydi. Shanba yahudlarning bayrami dam olish kuni. Yahudlarning bayrami shanba kunida. Endi bu jang qilib, g'alaba yaqin bo'lib, shaharni qo'lga kiritishga yaqin bo'lgan vaqt juma kunida asr vaqtida bo'ldi. Juma kuni asr vaqtiga borganda g'alaba ko'rinib qoldi. Agar kun botib ketadigan bo'lsa, shanba kirib qoladi. Bu yahudlar Banu Isroil jang qilmasdan to'xtashligi kerak. G'alaba ham bekorga chiqib ketadi. Shunda bu payg'ambar quyoshga qarab turib, botib ketayotgan quyoshga qarab turib, innaki ma'muratun va ana ma'mur. Sen ham ma'mursan, buyurilgansan botishlikka. Men ham ma'murman shu jangni qilishlikka. Allohumma hibsha alayna. Parvardigor onu biz için to'xtatib bergin dedi. Ve Alloh taolo mana shu payg'ambarning duosini ijobat qildi. Quyosh botmay to'xtab turdi. To shaharni egallab, tamomiy mana shu payg'ambarni qo'l ostiga, qo'l hukmiga o'tguniga qadar quyosh botmay turdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, albatta quyosh biron bir kimsa uchun to'xtatilgan emas, faqatgina Yusha uchun Baytul Maqdis tomonga qarab yurgan kunlarda to'xtatilgan. Shunday qilib Alloh taoloning mo'jizasi bilan bu payg'ambar shaharni qo'lga kiritdi. Endi siz bilan bizni shariatimizda jangda tushgan o'ljalar halol qilindi. Ammo avvalgi ummatlarda janglarda tushgan o'ljalar ular to'plagan, ularning qo'liga tushgan o'lja bir olov kelarida uni kuydirib tashladi. Bu payg'ambarning shariatida ham mana shunday edi. G'animalarni to'plashdi. Bir ortasiga halolmas olishlik, uni o'rtaga olib kelib qo'yishadi, Alloh tomonidan bir olov keladi, kuydirib ketadi. Qobil va Xobil qissasiga qaraydigan bo'lsak, birodarlar, ikkala aka-ukaga qurbonlik qilishlik buyurilgan edi. Ikkala aka-uka qurbonlikni olib kelib qo'ydi, ukasi Xobilni qurbonligini bir olov kelib kuydirib yo'q qildi, Qobilnikini esa kuydirmadi. Mana shu hasadi sababi ukasini qatl qilgan edi. Demek ki avvalgi ümmetlerde mana şu ot kelib küdürüp getirdi. Ölcesini yok ki kurbanlığını. Ular
g'animalarni to'plab qo'yishdi, o't kuydirib yeb ketishligi uchun, ammo biror narsani o't kuydirmadi, o't tegmadi. Shunda payg'ambar ularga qarab infikum g'ululan falyubayani kullu min kulli qabilatin rajulun. Ichilarda g'animadan o'g'irlagan odamlar bor ekan. Har bir qabiladan bitta odam kelib menga bay'at bersin dedi. Shunda qavmlardan ana shu har bitta qabiladan bitta odam keldi-da payg'ambarning qo'liga qo'lini qo'yib bay'at berdi. Falaziqat yadu rajulin bi yadihi. Ana shu bay'at bergan kishilardan bittasini qo'li bu nabiyning qo'liga yopishib qoldi. Faqol fikum g'ulul. O'g'risilardan ekan dedi. G'animani o'g'irlab olgan odam sizlardan ekan. Faltuba ya'ni qabilatuk. Sizning qabilangiz dedi qo'l yopishib qolgan odamga hammasi kelib menga bay'at bersin dedi. Shunday qilib mana shu hozir qo'l yopishib qolgan kishining qabilasidan bo'lgan hamma kelib nabiyning qo'liga qo'lini qo'yib bay'at berdi. Falaziqat yadu rajulayni aw thalathatin bi yadihi. Faqol fikumul ghulul. Ikkita yoki uchta odamda qo'li payg'ambarning qo'liga kelib yopishib qoldi. O'g'irlik sizlarda ekan dedi. Sizlar o'g'irlab sizlar g'animadan dedi. Shunda ana shu o'g'irlik qilgan kishilar sigirni boshiga keladigan bir bosh oltinni olib yerga qo'yishdi. Favazaruha faja'atin nar fakalatha. Ana shu oltinni ham olib kelib qo'yganlaridan keyin olov keldi-da bu g'animalarni hammasini kuydirib tashladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Summa ahallallohu lana al-ghanaima va ra'a dha'fana va ajzana fa ahallaha lana." So'ngra Alloh taolo bizlarga dedi payg'ambarimiz ummati Muhammadga g'animalarni halol qildi. Bizning zaifligimiz va ojizligimizni ko'rib g'animalarni bizga halol qildi. Demak, payg'ambarimiz Muhammad alayhisolamning ummatidan boshqa hamma ummatlarga jangda tushgan o'ljalar halol bo'lgan emas. Endi bundan qanday xulosalar olinadi? Hadisda avvalida quloqlarga bir ajib tuyulgan bo'lsa kerak. Uylanib, nikohlanib lekin ayoliga yaqinlik qilmagan, tom solib, hali yopib tugatmagan, hayvon sotib olgan, tug'ishini kutib turgan odam menga erchimasin dedi. Nima uchun? Chunki Alloh uchun qilinadigan bu jangda, Alloh uchun qilinayotgan ibodatda insonni chalg'itadigan ishlar bo'lmasligi kerak. Yo, butmagan uy kallada bo'lmasligi kerak g'ami. Hayvonni nima bo'ldi deb turib, g'am bilan turadigan bo'lsa, inson ibodatni xolis qila olmaydi, birodarlar. Payg'ambar o'zini qavmini qalbi faqat Alloh bilan ovora bo'lishlik kerakligini mana shu so'zi bilan bayon qildi. Demak, Alloh taolaning ibodatida inson turganda qalbi, xayoli, fikri chalg'imasligi kerak. Ha, unda tomni putkizmasdan turib namoz o'qish kerak emas ekanda degan xulosa kelmasa. Aksincha, musulmon odam agar qalbini Allohga topshirsa, Alloh taolo hamma g'am tashvishini zimmasiga olishini va'da bergan. Alloh aytadi: "Ya ibn Adam, tafarroq ibadati." Siz bilan bizga aytyapti, "Ey odam bolasi, qalbingni menga bo'shat. Qalbingni menga bo'shat, ko'ksingga rozilik degan boylikni beraman. Qo'lingga barakot beraman. Agar unday qilmaydigan bo'lsang, qalbingga norozilikni beraman. Qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman." Hech qachon bir ikki olmaydi bu odam. Qalbni Allohga topshirsak, bitta ham Allohning qulchiligini zo'r qilishlik g'amini zimmamizga olsak, boshqa hamma g'amimizni Alloh azza va jalla o'zining zimmasiga oladi. Ayyub alayhisalomni eslamaymizmi? Hamma yo'qolib qo'ydi Alloh taolo. 7 o'g'il, 7 qizini. Hamma xotinlari ketib qoldi bittadan tashqari. Alloh taolo sog'ligini olib qo'ydi, hurmatini olib qo'ydi. G'am Alloh bo'ldi. Ketib qoldi bulim. Qanaqa qilib sog' bo'laman? Qanaqa qilsam men hurmatimni topaman deb bulardan birortasini g'am qilmadi. Tili faqat zikrda bo'ldi. 18 yil xotini ko'tarib yurdi. Biror marta bu narsada tashvishini qilmadi. Endi Alloh taoloning marhamati qanday bo'ldi? Hamma g'amini Alloh o'zining zimmasiga oldi. Urkuz berishlik, oyog'ini yerga urdi, suv chiqdi. Hada muhtasalun baridun va sharob. Bu ichiladigan va yuviladigan suv dedi. İçti, içindeki derdi ketti. Yuvundum, üstteki derdi ketti. Ve Allah da Allah o kişinin üstüge baligeni karin kana kaytarı verdi. Rejili carat. Çigitkeni körgenizlere asmantı olur düşünün. Yani şu bir dünya çigitke keldi, yerge hamasa tökildi. Her bittesi altından dedi.
Oltinni shuni yig'ib oldi, boyligi ham, sog'ligi ham, yoshligi ham, hurmati ham bir vaqtda qaytdi. Ukalar, Allohning g'amini birinchi o'ringa qo'yinglar, ishonavoringlar, qolgan g'amlar Alloh taolaning zimmasiga bo'ladi. Payg'ambar shuna deyapti, Allohning g'ami bilan, Allohning ibodatini, qulchiligini g'ami bilan yur, Alloh taolo g'alaba beradi har bir holatda. Birodarlar, siz bilan bizning ustimizda qanday bir buyruq va qaytarg'ilarni bilishimiz lozim bo'lsa, shariatimiz siz bilan bizga bildirildi. Har bitta nafs o'zi uchun taqdirda peshanasida yozilgan narsadan oshiqcha narsani olmaydi, kamini ham olmaydi. Peshanasiga yozilgan narsani hammasini ko'rmagunicha ajali kelmaydi. Ammo inson peshanasiga yozilgan narsani olishligi o'zini ozgina harakatiga bog'liq. Ozgina harakatiga bog'liq va Alloh taolaning doimiy to'atida turishiga bog'liq. Ozgina mehnat qilamiz, Allohning qulchiligini zo'r qilamiz, g'am qilmaymiz. Bir Allohning valilaridan o'zini qilgan nasihati bor ekan, o'zini o'g'liga qilgan nasihati taqvo deydi bu kishi. Uchta narsada ko'rinadi. Diqqat qilaylik. Kelmagan narsani chiroyli tavakkul bilan kutish. Orzu qilyapsiz, yetay deyapsiz, boray olay deyapsiz, g'am qilyapsiz. Kelmagan narsani tavakkalga topshirib qo'yishlik bilan. Tavakkal Allohga beradi. Bu yoqa Allohga tavakkal. Kelgan narsaga rozilik bilan qabul qilinsa. Keladigan narsaga tavakkal qilish, kelgan narsaga rozi bo'lish, o'tib ketgan narsaga sabr qilish. Shuning uchun Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytadi, qaysi holatda tong ottiraman, menga farqi yo'q deydi. Menga yoqadigan holat bo'ladimi, yoqmaydigan holat bo'ladimi, farqi yo'q deydi. Chunki men bilmayman-da, men uchun yaxshilik menga yoqadigan kundami yoki menga yoqmaydigan kundami? Uni kim biladi? Demak, birinchi olinadigan xulosa, Allohning qulchiligini qilayotgan odam qalbi faqat Alloh bilan ovora bo'lishligi kerak. Ikkinchidan, avvalgi ummatlarning barchalariga g'anima halol bo'lmagan edi. Ularning g'animalarini o't kelib kuydirib ketardi. Ikkinchidan, Alloh taolo faqat pokiza narsani qabul qiladi, birodarlar. Mana boyagi g'anima tushdi, halol edi. Lekin ikki odam o'g'irlashligi bilan harom bo'ldi. Bu qurbonlikni Alloh qabul qilmadi. Shuning uchun aroqdan topib berilgan zakot ishmas. Sutxonlikka pul berib sadaqa qilayotgan odam sadaqasi sadaqa emas. Nima deylar? Deyapti, arom magasinda sotayotgan ayol. Nimasi harom aroqdi deyapti. Biz bu puldan zakot beramiz har yili deyapti. Shuning uchun biz qilayotgan ibodatimiz mana shunday bir moliy ibodatlarimiz, zakotimiz, sadaqamiz qaraylik. Agar harom aralashgan bo'lsa, Alloh taolo bu zakotni, bu sadaqani qabul qilmaydi. To'rtinchidan, ummati Muhammadning zaifligini ko'rib, ojizligini ko'rib, Alloh taolo bu ummatga g'animalarni halol qilib berdi. Darsimizga nihoyasiyamiz, Alloh taolo aytadi: "Tafarrag li ibadati." Ey odam bolasi, qalbingni meni ibodatimga bo'shatib qo'y. Ko'ksingga rozilikni beraman, qo'lingga barakotni beraman. Agar shunday qilmasang, norozilik bo'ladi mana bu joyda. Qo'li umrini oxirigacha ish bilan ovora bo'ladi, lekin hayotidan bir xotirjamlik topmaydi. Alloh subhanahu va taolo qalbini faqat uning ibodatiga xoli qiladigan bandalar qatoriga qo'shgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi.